Endilikda xorijliklar ham my.gov.uz portali yordamida elektron raqamli imzo olishlari mumkin. Bunda ulardan faqat shaxsiy identifikatsion raqamga ega bo'lish va yagona portalda ro'yxatdan o'tish talab etiladi xolos. Ko'pchilikka ma'lumki, elektron raqamli imzoning amal qilish muddati 2 yil. Muddat tugagan yoki birinchi marta elektron raqamli imzo olish holatlarida my.gov.uz portalidagi tegishli xizmatdan foydalanish mumkin. Jarayonni boshlashdan oldin xizmat tavsifi bilan tanishish maqsadga muvofiq. Xizmatdan foydalanishga o'tganingizda sizdan faqat matematik amalni bajarib, keyingi tugmasini bosish talab etiladi. Shu o'rinda bir eslatma. Ushbu amaliyotni boshlashdan oldin telefoningiz balansida pul mablag'i bor yo'qligiga ahamiyat bering. Chunki tasdiqlash kodining kelishi 40 so'mni tashkil etadi. Navbatdagi bandda o'zingiz yashayotgan hudud va tumanni belgilab, tasdiqlash kodini kiriting hamda jarayonni davom ettiring. Ushbu qadamda sizdan shaxsni tasdiqlovchi hujjat, ya'ni pasport bilan tushgan selfi va pasport rasmini biriktirish so'raladi. C-diskka imzo kaliti tushadi. Siz faqat o'zingizga qulay parol kiritib, keyingisiga o'tasiz. Bunda sizga ariza bitimi shakllanadi. Uni ko'zdan kechirib, so'rov tugmasini bosasiz. Yodingizda bo'lsin. Elektron raqamli imzo uchun to'lov fuqaroning shaxsiy identifikatsion raqamiga bog'langani uchun alohida invoice shakllanmaydi. Shu bois siz istalgan to'lov turiga kirib, shaxsiy identifikatsion raqamingizni terish orqali jarayonni osongina amalga oshirasiz. Shu o'rinda muhim eslatmamiz bor. Mabodo selfi rasmi sifatsiz olinganligi uchun yuborilgan ariza rad etilsa, xavotir olmang. Rasmga to'g'ri tushib, qayta ariza topshirsangiz bo'ladi. Bunda birinchi to'lovingiz avtomat ravishda navbatdagisiga biriktiriladi. Ko'rib turganingizdek, my.gov.uz bilan har doimgidek barchasi oson, tez va qulay.